Next one. Siz xizmat safarlarida mana shu oyda 30 000 kilometrga yaqin yo'lni bosib o'tibsiz: Bryussel, Jeneva, Nukus, London. Mana shu uzoq yo'llarda, umuman hayotda nima haqida eng ko'p o'ylaysiz? Qilayotgan ishim, har bir qadamim O'zbekistonga foyda olib kelsin, insonlarga foyda olib kelsin deb ishlab yuribman, harakat qilib yuribman. Endi prezidentimizni bilasiz, tunu kun tinmasdan ishlaydilar shu xalqim uchun, mamlakatim uchun, O'zbekiston uchun. Shuncha yildan beri O'zbekiston yopiq mamlakat edi. Londonda investorlar bilan uchrashdik. Ularni qiziqishini ko'rib juda xursand bo'ldim, chunki mamlakatlaring ochiq, siyosatlaring to'g'ri degan gaplarni eshitdim. Man uchun bu juda kuchli message. Bozorlarni ochish va tartibga solish jarayonlarini o'rganar ekanmiz, O'zbekiston biz uzoq muddatli hamkorlikni boshlashni istagan eng muhim manzil ekaniga qaror qildik. Baronesa xonim, shuncha investorlarni bitta joyda bir vaqtda yig'ish oson ish emas. Bu ham bir ko'rsatkich. Qanchalik mamnunsiz uchrashuvdan? O'zbekiston prezidenti administratsiyasi rahbari hurmatli Saida Mirziyoyeva xonimni mehmon sifatida qabul qilish katta sharaf. U keltirgan yangi O'zbekiston haqidagi xabarni bevosita eshitish uchun katta imkoniyatdir. Men prezident Shavkat Mirziyoyevning ham shu mavzu bo'yicha qilgan chiqishlarini tinglash sharafiga muyassar bo'lganman va bugun bu yo'nalishda aniq natijalar ko'zga tashlanayotganini ko'rish juda quvonarli. O'zbekiston bugun xalqaro investorlar xaritasida o'z mustahkam o'rniga ega. Biz bu yo'lda namoyon etilgan yetakchilik va uzoqni ko'ra oladigan qarashni chuqur hurmat qilamiz. Rahmat. Bu tashrifni amalga oshirish, investorlarni bu yerga olib kelish va O'zbekiston haqidagi hikoyangizni dunyoga yetkazish imkoniyatini berganingiz uchun rahmat. Shu prezidentimiz to'g'ri siyosat olib borganlarini tasdiqi. Uchrashuv juda samarali va foydali bo'ldi. Bu mening prezident administratsiyasi rahbari bilan ilk uchrashuvim edi va biz O'zbekistonning ustuvor yo'nalishlari, uning salohiyati hamda bank faoliyati haqida chuqur fikr almashdik. Yeah, it's an honor for me to meet you. Achieving. No, you've been perfect. Uchrashuvlar juda ko'p bo'ldi, bir necha kun bo'ldi. Bu albatta katta mas'uliyat. O'zbekistonni vakili bo'lib kelish, O'zbekistonni yuzi bo'lib kelish oson emas. Qiziqish juda katta. O'zbekistonga boshqacha qarashyapti. To'g'ri, chunki sohalarimiz ko'p. IT, energetika, agro. Strong message. Oh, she's such a big fan of Uzbekistan. Ta'lim bo'yicha ham juda ko'p ishlar qilmoqchimiz. Bularda universitetlar ko'p, bilasiz. Bugungi kunda 18 ta universitet O'zbekistonda ochilgan. Britaniya universitetlari. Buyuk Britaniya bosh vazirining investitsiyalar bo'yicha maslahatchisi bilan uchrashdim. U ham hayron bo'ldi. 18 ta universitet bormi O'zbekistonda? Men aytdim, ko'ringlar qanaqa mintaqa rivojlanyapti. Butun Markaziy Osiyo hududi o'zgaryapti-ku, rivojlanyapti-ku. Bizning yoshlarimiz juda iqtidorli. Ularga imkoniyat bersangiz bo'ldi. Ingliz tilini olib kelish bo'yicha muzokaralar o'tkazdik. Butun dunyodan 1,5 mingtaga yaqin ingliz tili o'qituvchilarini olib keldik. O'shanga IELTS testimizni rezultatlari ham juda baland bo'lyapti. Yildan yilga o'syapti. Bu men uchun ko'rsatkich. Welcome to Speakers. Thank you very much. It's Thank an you. honor. The privilege is mine. Please come and sit. I am neutral. The reality now. Friendship is important, but there is so much more we can do beyond. Please, goodbye. Taking notes? Once you took it on the say, listen, that's very kind. Embassy. Thank you very much. Thank you very much. I will leave you in safe hands. Thank you. Thank you very much. It is a profound honor for me to stand here today. Bugun Oksfordning yuragida turib, Oksford o'zbek tilini o'rganish dasturining ochilishini nishonlash men uchun ulkan sharafdir. Oksfordning Bodleian kutubxonalarida o'zbek va chig'atoy tillaridagi nodir qo'lyozmalar saqlanayotgani kishini hayratga soladi. Ushbu o'lmas satrlar uzoq o'tmishdan aks sado berib, bugun yangi dasturimiz tufayli ular yangi avlod olimlariga o'z sirlarini ayta oladi. This is Lord Mayor of Oxford. Hi. Thank you. Thank you very much. Good to see you. Thank you very much. You're welcome. It's a pleasure. Legendary Oxford. Afsonaviy Oksfordda bizni iliq kutib olganingiz uchun rahmat. Bugungi tadbirning ahamiyati haqida fikringizni aytsangiz. Bugun bu yerga kelganimdan nihoyatda mamnunman. Juda katta va tarixiy ahamiyatga ega bosqichning boshlanishi bu. Saida Mirziyoyeva juda kuchli taassurot qoldirdi va eng muhimi bu tashabbusga chin dildan ishonayotgani uning so'zlaridan ham, yuragidan ham sezilib turibdi. Oksforddagi hamkorlarimiz aytyapti, 50 dan ortiq har yili o'zbek tiliga qiziqadi ekan. Shu bilan keyin bu narsani boshladik. Mana dasturi xalqaro dasturlar asosida tashkil qildik. Albatta Oksford uchun ham sharaf bu. Oksforddagi o'sha Yaqin Sharq, Markaziy Osiyo tadqiqotlarini bir yana bir yangi bosqichga olib chiqadigan bir katta imkoniyat. O'zbek tili nafaqat til sifatida, balkim asrlarni birlashtiruvchi, madaniyatni bir-biriga yaqinlashtiruvchi ko'prik sifatida xizmat qiladi. Oksfordga borib shunaqa natijalar bilan qaytib kelish bu katta baxt. Bu ham shu o'zbek xalqimizni manfaati uchun. O'zbek tilida Oksfordda endi ko'proq odam gaplashadi. Eng baxtli kunlarimdan biri, ajoyib kun bo'ldi, Xudoga shukr. Bir daqiqa. Rahmat hammaga. Rahmat katta. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Mening ismim Safaya. Men Oxford Universitetida turk tilini va o'zbek tilini o'qiyman. Minbarda britaniyalik qiz chiqib, o'zbek tilida chiroyli nutq so'zladi. Tinglaganingiz uchun rahmat. Sizga yaxshi kun tilayman. Thank you so much for listening. Britaniyalik talabalar o'zbek tilini o'rganmoqchi bo'lgan, hayratlantirdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. I believe you're Nikolay Kontomas, right? Yes, I am. Oh, assalomu alaykum. Inglizcha gaplashaylikmi? Mayli, o'zbekcha gaplashamiz. O'zbekcha gaplashamiz. Hayron qoldim. Xush kelibsiz. Rahmat. Charchamadingizmi? Safaringiz yaxshi o'tdimi? Yaxshi o'tdi, Xudoga shukr. O'zbekiston bilan bog'liq fondimiz nihoyatda boy. O'zbekistonning tarixi va madaniyati ham boy bo'lgani uchun bu tabiiy. Xudo xohlasa kelajakda O'zbekistonning shoni shuhrati yana ko'proq bilinadi. Mening eng katta orzuyim shu. Qiziqish juda baland o'zbek tilini o'rganishga. Chunki juda ko'p noyob kitoblar bularni kutubxonalarda o'zbek tilida ekan, eski o'zbek tilida. Shu kitoblarni yozilgan tilida o'rganishni imkoniyatini beradi. Mana shu Chig'atoy tilimi? Chig'atoy tili, ha. Neg'a sen ham aylab sujud seni chunki Alisher Navoiyning kitobi, Mirzo Ulug'bekning kitobi shu Oksfordda arxivlarda turar ekan. Beruniyning kitobi, Ibn Sino, ularni mumkinmi ushlab ko'rishga deb ruxsat so'radim. Ushlab ko'rib, bilasizmi, ko'zimdan yosh oqib ketdi. Bu qanaqa baxt. So Ulug'bek's hands have touched this manuscript. So you touched right now. I'll touch it. Yeah, you, that's fine. I give you permission. Nobody else has permission. Our Uzbek manuscript. Shu o'ylayapman hozir, balkim O'zbekistonga ularni olib kelish, mana Islom sivilizatsiya markazi bilan muzokaralar qilib, balki ko'rgazma tashkil qilarmiz. Buni muhofaza qilish uchun Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling, rahmat katta. Biz O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi rahbari Saida Mirziyoyeva xonimning ishtirokidan ulkan sharaf hissini tuyamiz. U kishi o'zining sermazmun faoliyati, nafaqat ilmiy yutuqlari, balki qator rahbarlik lavozimlari va ayollar huquqlarini ilgari surish yo'lidagi katta intilishlari bilan ham ajralib turadi. Xususan, xotin-qizlarning ta'lim va sog'liqni saqlash tizimiga kirish imkoniyatlarini kengaytirish, shuningdek, oilaviy zo'ravonlikni jinoyat deb e'tirof etish kabi tashabbuslarni qo'llab-quvvatlash yo'lidagi fidokorona sa'y-harakatlarini yuksak qadrlaymiz. Ushbu tinimsiz va ilhomlantiruvchi mehnatlari uchun chin dildan hurmat va minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Yana bitta yaxshi xabar keldi shu Londondaligimda. Osakada bizning ekspozitsiyamiz, bizning pavilyonimiz oltin medaliga sazovor bo'ldi. Qanaqa baxt bilasizmi? Har bitta mehnatning tagi rohat shu ekanda. Men shu pavilyonni hozir Xudo xolasa Osakadan olib Nukusga olib bormoqchiman. Nukusda kreativ park quramiz, pavilyonimiz Nukusda bo'ladi. Qoraqalpog'istonda mas'uliyatli joyimda. Prezidentimiz borganlarida shu mas'uliyatni menga topshirganlar. Marhab qabul. Boshlandi. Uzr, sizlarni bezovta qilib qo'ydim. Assalomu alaykum. Ko'rib ketay deyapman-da, qanaqa bo'lyapti? Assalomu alaykum jarayonni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalambor siz bilan ko'rishganimdan xursandman. Yuzma-yuz ko'rishganimiz men uchun ulkan faxr. Sizga prezidentimizga ulkan rahmat aytgim kelib turibdi. Sog' bo'ling. Qoraqalpog'istonga shunday sharoitlar yaratib bergan uchun rahmat prezidentimizga, rahmat. Xirurgiyaga 13 yildan beri muammom bor edi. Bugun yaxshi konsultatsiya berdi. So'ng ulkan quvonchliman. Men sizga rahmat aytib qabul kelib turibdi. Rahmat. Vrachlarga rahmat, hamshiralarga rahmat. Bizlarga yaxshi munosabatda bo'ldi. Ma'an hozir xirurgiya adedi bir vrach yaxshi konsultatsiya berdi. Toshkentda yaxshi vrachni aytdi. 13 Toshkentdan vrachlar olib keldik mana. Ana solarga rahmat. Qoraqalpog'istondan boshladik marafonni. Yaxshi konsultatsiya berdi. Rahmat. Rahmat, rahmat sizga. Sog' bo'ling. Baxt men uchun. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling, kasal bo'lmang. Salomatlik marafoni o'zim borib ko'rib keldim. Muammolarni yechishga qaratilgan marafon bu. Odamlarning salomatligi bo'yicha. Birinchi bosqichimiz Qoraqalpog'iston bilan boshlandi. Tabriklayman sizlarga. Полностью robot texnologiya. O'sha statsionarda ham shu apparat turibdi. Shavkat bizdan shu hududda endi prezidentimizni birinchi qo'ygan maqsadlaridan bittasi o'sha yuqori texnologiyali tibbiy xizmatni o'sha eng birinchi bo'g'inga tushirish. Mana o'shani yaqqol namunasi. Rossiyada, Yevropa mamlakatlari va Amerikada bunaqa apparat bor, O'rta Osiyoda yo'q bu apparat. Biz bironta bemorni Toshkentga olib ketmaymiz. Harakat qilamiz Qoraqalpog'iston o'zida masalani yechishga. Assalomu alaykum. O'tgan kuni operatsiya qilganmiz. Endi operatsiya bo'lganda. Bu yuqori tisini birinchi marta Qoraqalpog'iston Respublikasida qildik. Tug'ma nuqson, yo'llar tug'ma nuqsonini o'sha kam invaziv operatsiyasini bajardik. Aytib berqaysan? Munisa. Munisa. Yo'limizdan uzoq edi. Keyin beri kelib ko'ra ketdik. Keyin operatsiya qilishdi. Dim yaxshi bo'ldi operatsiyasi. Bepul etishdi operatsiyasini ham. Prezidentimiz shunaqa Prezidentimiz shunaqa. Bolalar kardiya jarrohligi rivojlangani hisobiga bunday shifo topib, tengqurlari qatorida yugurib o'ynab yurgan butun respublika bo'ylab yuzlab bemorlarimiz bor. Rahmat. To'xtamanglar, shunaqa chiroyli gapirishga ham til ojiz. Bolalarimiz sog' bo'lsin ilohim. Rahmat. Xudoga shukur, xursandman. Baxtli bo'lsinlar. Sog' bo'linglar, kasal bo'lmanglar. Xayr. Buncha chiroyli o'zingiz chizdingizmi? Kulib yursin qizchangiz, bo'ldi endi tuzaldingiz. Shirinligini uni. Marafonni maqsadi o'zi kasalliklarni oldini olish, xalqni o'rgatish, profilaktika maqsadida shu marafon tashkil qilingan va tizim yaratish uchun. Toshkentdagi tibbiyot markazi Qoraqalpog'istondagini vaqtincha otalikka oldi, sistemani to'g'rilab, keyin har bitta hududga borib chiqamiz. Hozir Nukusdan boshladik, shuni to'g'rilab olamiz tizimni. Конкретная statistika chiqadi. Qancha odam nima bilan kasal? Doktorlarga sun'iy intellekt ham yordam beryapti. Yangi programma qilganmiz, shu ko'krak saratoni bo'yicha. Bir kunda 60 ta odam tushiramizda, norma, normada. Ilohim sog' bo'linglar hammanglar. Rahmat, maktabingiz zo'r-ku. Mamnun bo'lib qaytib keldim Nukusdan. Maktab ochdik. Go'zal maktablar uchun kattakon rahmat. Mazza. Qoraqalpoqda ham iste'dodlarni topib oldik. Mazza qilib o'qinglar, xo'pmi? Rahmat. Xayr. Potensial. Suv masalasi Nukus shahrida tozalanish mexanizmi boshqacha edi. Hozir uni yangilatdik va suvning sifati ko'tarildi. Endi hozir toza suv ko'plab mahallalarga, maktablarga, bog'chalarga, shifoxonalarga olib borilmoqda. Nukusda hakatonda 50% qizlar ishtirok etishdi. Bizning maqsadimiz yoshlarga IT bilan shug'ullanish uchun motivatsiya berish. Chunki bu juda ham katta soha. Dunyoni tebratib turgan soha bugungi kunda. Algoritm atamasini eslaganimizda qalbimiz qanchalik g'ururga to'ladi. Они хотят и веселиться тоже. Muammolar ko'p, lekin bilasizmi, yechimi topilyapti. Все классно. Kirishingiz bilan e'tiboringiz mana bu go'zallikka tushadi. Nafis O'zbekiston sovg'asi. Butun dunyodan har bir vakil kelib, qiziqib, ishonasizmi, eshitib o'tiribdi hozir. Hi, Your Excellency. How are you? I thought you were alone now with one person. I forgot. 3 ta mamlakat qoldi. Xudo xohlasa 2026-yilda Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lamiz. Jenevaga borganimizda ham Ngozi xonim bilan uchrashdim, gaplashdim. Ular faqat bizni tabriklaydi. Chunki biz katta ish qildik shu 2 yil ichida. Balandparvoz gap emas bu, lekin juda ham qiyin va murakkab jarayondan o'tdik. Nice to meet you, Saida. We invest millions every year. Reason why we are so happy to host Bugun O'zbekistonni qabul qilishdan xursand bo'lishimizning sababi bor. Mamlakat Jahon savdo tashkilotiga kirish maqsadida juda katta harakat qilyapti va so'nggi bir necha yil va oylar ichida ajoyib yutuqlarga erishdi. Ochiq iqtisodiyot, prezident janobi oliylari tomonidan qo'llab-quvvatlanayotgan muhim islohotlar. Bu uchun katta siyosiy iroda talab qilinadi. Mr. President, because they need a lot of political will. Комплекс мероприятий позволит Узбекистану не просто вступить в ВТО, подписать соглашение, взять на себя обязательства, а сделать это так, чтобы это дало экономический эффект. Butun tizimimizni moslashtirish kerak dunyo savdosiga. Xolis o'yin qoidalari bo'lishi kerak-da. Prezidentimiz shu oktyabr oxirida Bryusselga boryaptilar. O'sha yerda juda ko'p muhim hujjatlar imzolanadi. Bryusselda ham juda ham yaxshi uchrashuvlar o'tkazdik. Komissar bilan uchrashdik, keyin Kaya Kallas bilan, bu juda muhim katta siyosatchisi Yevropaning. Ular ham har tomonlama qo'llab-quvvatlayapti bizning ishlarimizni, bizning reformalarimizni. Ota onalarga juda ko'p narsa bog'liq va ota onalarning harakati juda muhim bolalar uchun, kelajak uchun. O'shanga qizlar o'qisin deyman, aqlli bo'lsin deyman. Ayol agar kuchli bo'lsa, 100% kuchli farzand olib keladi dunyoga. Xayr do'stlar, xayr, Toshkentda ko'rishguncha rahmat. Rahmat hammaga. Rahmat. Rahmat. У меня прям мурашки от Оксфорда. Katta rahmat. Assalomu alaykum. Qanday ahvolingiz? Yaxshimi, Niko? O'zbek tili qarang, ingliz tilidagi zo'ri. Saida, мы готовы на интервью? Because I'm gonna use it only here. Okay. Inglizcha gapirsangiz g'alati bo'lar ekan. Biz o'rganib qoldik o'zbek tilida gapirishingizga. Saida Mirziyoyeva ulkan sharaf hissini tuyamiz. U kishi o'zining sermazmun faoliyati